Assalomu alaykum. Zohirdan us kanaliga xush kelibsiz. Qadirdonlarim, sog'-salomatmisiz? Mana zil izlagan aka-ukalarimizga, zil ishqvozlariga yana bitta zilni taqdim etamiz. Bir akamiz obunachimiz sotmoqchi ekan zilni. Chiroyli qilib videorolik tashlab berganimizga bizdagi bor ma'lumotlarni sizlarga taqdim etamiz. Qolgan ma'lumotlarni ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqib, kelishib o'zingiz bilan sotib olishlaringiz mumkin. Mana videoda ko'rinib turganidek, salonlari chiroyli holatda turibdi. Qarab qo'yilgan. Kolonkalarni qo'yib, mikrofonlarni qo'yib, tepaga barlarni qo'ygan ekan. Chiroyli holatda, juda go'zal holatda turibdi. Salonlari o'rtoqlar, mashinaning o'zining sostenasi ham juda chiroyli, yangidek turibdi. Mashinani zo'r, hamma joy zo'r degan. Mashinaning yili 1989-yilda ishlab chiqarilgan ekan, Ural motor ekan. Razvodkasi ham bor deb shunaqa deyapti. Umumilan mashinada kamchiligi yo'q deganmiz. Yo'q degandan keyin, значит, motorda rasxod yo'q. Ramalari butun bo'ladi, balonlari ham yangi turibdi, mana videoda ko'rinib turibdi. Temir metallari bor ekan, mana ko'rinib turibdi. Ma'lumotlar juda kam qoldirganmiz, o'shaning uchun videoga qarab sizlarga videodan olib baho berib chiqarib gapirib beryapti sizlarga o'rtoqlar. Mashinaning dokumentlari zo'r degan, dokumentlarni o'z ag'darib chiqib qo'yganmiz. Qayta jihozlarga bo'lgan deb shunaqa degan. Mashinani turish aytib turibdi, yaxshi mashinaga o'xshab turibdi, kamchiligi yo'q degan. Yana nima deymiz? Ekrandan nomerlarga telefon qilib, aloqaga chiqib, bemalol kelishib sotib olishlaringiz mumkin. Yana narxiga keladigan bo'lsak, narxi $16,500 so'rayapti ekan. Albatta, kami bor, bemalol telefon qilishlaringiz mumkin. Mana bu temir metallar ham, yesa temir metallar bor ekan 50 talikdan yoki 60 talikdan. Aniqini bilmayman buni ham. 50 talik yoki 60 talik. Mashinani salonlarini ko'rdik, tashqi ko'rinishlarini ko'rdik, kabinalari ham chiroyli holatda turibdi. Mashinaning bor ma'lumoti shu bizda o'rtoqlar. Qolgan ma'lumotlarni ekrandagi nomerlarga chiqib, aloqaga chiqib, o'zidan bemalol olishlaringiz mumkin. Agarda mabodo sizlarda ham mana shunaqa sotmoqchi bo'lgan texnikalaringiz bo'lsa, mashinami nima bo'lishidan qat'iy nazar, bozorga borib sotmayman, uyda turib sotaman deganlar bo'lsa, ekrandagi nomerlarga Telegramda yozishlaringiz mumkin, albatta biz javob qaytaramiz. Bizga mana shunday chiroyli qilib videorolik qilib yoki rasmni tashlab bersangiz, ma'lumotini to'liq qilib bersangiz, biz YouTube kanalimizga chiqarib reklama qilib beramiz o'rtoqlar. Bemalol telefon qilishlaringiz mumkin, agarda biz kanalimizdan sotsangiz, biz kanalimizdan foydalansangiz, biz bundan albatta xursand bo'lamiz. Bizning kanalimizni qo'llab-quvvatlab, podeshka qilib, olg'a deb kommentariy yozayotgan ko'klarimizga ham kattakon rahmat deymizda. Hammaga omad tilab videorolikimizni yakunlaymiz. Lekin akamiz oxirgacha video qilib tashlagan, mana ko'ringizlar, polni hamma yog'ini olib tashlagan. Umuman hamma joyini olib tashlagan. Ko'raverasizlar, oxirgacha ko'ringizlar, videoni like bosib esdan chiqmasin. Kanalda yangilar obuna bo'lishni unutmang. Keyingi videoroliklar birinchilardan bo'lib ko'rish uchun qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Qani bo'lmasam oxirigacha ko'raveramiz, sekin biz ham ma'lumotini beraveramiz. Mana avvalgi suyutlarni yoqib chiroyli qilib qo'yib beryapti akamiz. Hamma joyi soz mashinani deb shunaqa degan. Ana bo'lmasam suyutni ham yoqib qo'ydi. Shu bilan videorolikimizni yakunlaymiz. Sog' bo'lsizlar, salomat bo'lsizlar. Keyingi videorolikda ko'rishguncha o'zingizni ehtiyot qiling.